Hammaga assalomu alaykum azizlar. Bugun biz Mavi'da Lamborghini Aventador SVJ 770-4 obzor qilamiz. Korotki. Bu mashina akalar 800 dona chiqqan. 800 donadan bittasi O'zbekistonda. Bu eng qimmat Lamborghini Aventador SVJ Roadster bo'ladi. Polni hozir ko'rsatib o'tamiz. E'tibor bersanglar tushunasizlar. Roadster dashi Timothy'da ham yo'qligini bilib olinglar. Rep kralı Rossiya rep kralı Timothy ham Lamborghini Aventador SVJ ni o'zini olganda Roadster ola olmadi. Nimagaligini bilmadim lekin. Bu bilasizlar raqamli bo'ladi. Bundan aslida 800 dona chiqqan. 800 donani ichida bittasi mana O'zbekistonda yagona bo'lib turib. Xullas akalar, mana Lamborghini Aventador SVJ balandligi 115 sm bo'ladi. 115 sm degani mana qonimdan ozgina balandroq bo'lar ekan. Roadster. Roadster bilan oddiysini nima farqi bor? Roadster o'sha bu последний поколение hisoblanadi. Последний поколениеda mana oldi bamper, obvez, polni hamma narsasi o'sha вообще boshqa narsa, boshqa narsa, hamma narsa detalni almashgan. Mana bu yerda, mana bu yerda Italiyani flagi turibdi. SVJ, SVJ rasmiyatga nima bo'ladi? SVJ GTR ni italyanskiy tilda tarjimasi. GTR aslida SVJ degani, tushundinglar? Endi rasmiyatkasini точно не помню hozir sizlarga. Mana karbon, haqiqiy karbondan yasalgan mana shuni mana karbon deydi. Karbonovi monoko polni karbondan yasaladi. Detal 30000 baksov eshitishimga qaraganda 30000 dollar turadi. Lamborghini'larda har bir karbon detali, katta bo'ladimi, kichik bo'ladimi shunaqa. Shuni hisobiga qimmat bo'ladi. V12 770 lошадиной силы крутящий момент 850 чем-то. Рабочий объем двигателя 6,5 литр. Но вы можете смотреть сейчас ход деса ko'rsatamiz. Seriozni, juda ham kech bo'ldi, mana soat 11 bo'ldi. Yopamiz deyotgandi. Ko'rib qoldik, xudo xolasa, mana orqadagi difuzorlarni ko'rsanglar, azizlar, orqada difuzorlari вообще agressivniy, qo'qitib yuboradi, seriozni odamni, dahshat odamni вообще. Buni gapirib ta'riflab berishga sizlarga mendagi til so'z boyligim yetmaydi. Shunaqa darajada dahshat bo'ladi. Mana hozir men bilmasam o'tganimdan ham bilgandirsizlar. Agar bilmagan bo'lsangiz, men yana bitta o'tib qo'yaman. Sevaman. Men naqa biroq sevmasa kerak. Mana o'ziga yarashib turgan optikalari, faralari, ya'ni bunaqa Lamborghini edi. Bilsanglar, qanchamchasi ola olmaydi. Alloh nasib qilsa, hammamiz minaylik. Faralarni yeyishyapti, ular karbon ekan. Yine taşkı video kasını göreylik. Taşkı video kasını bana karıyla. Reşotka radiyatıra. Reşotka radiyatıra 30 cm eken kengliği. Biz rasimde görüyoruz. Bu ne kadar tasavvur kılma geldiniz. Azizler Roadster'da bir antimatik görüşün. Özbekistan'da çünkü bitti de bu hazır key oldu. Çünkü azizler bana körüyle orkadır. Bak listede bana ben görüyoruz hazır. 251-221. Выхлоплары, мана карбоновый диффузорлары, конкретный карбон, да. 120 трубы. Орка, спойлеры. Алла, дуарды. Уракан перформанты, да бог, и бунда бог.
bo'ladi, nimaga? Oldidan kelgan betdan ostiga havolar kirib, mana shu tik eshikdan chiqib ketadi, qarqam bo'lsin, ko'rsatish kerak-da, nimaga deng? Avla degani короче, не помню, что это было. İtalya flag, İtalyanski flag bu.